Assalomu alaykum yurtdoshlar. O'zbekiston ahli, ina ishimdi vejlarim bor. Hozir kiyadigan ina kepkalarim bor ajoyib. Ina kepkalarim bor ajoyib. Ina sur derilarim bor. Xohlasangiz sur deridan kepka tikib beraman. Ina bu Buxoro qorako'lchasi bu. Buxoro qorako'lchasi shapkalar, kepkalar. Ko'ringina Buxoroni derisidan kepkalar, afg'anskiy derilar ham bor. Ina qorakulcha ham bor. Shapkalar, kepkalar kimga kerak bo'lsa, ina norka shapkalar ham bor, ina ko'zi deri qo'yilgan. Kimga kerak bo'lsa, ina sur papoqlarim ham bor, ina ajoyib sur papoqlarim bor. Ko'ring ina norka papoqlar, sur papoqlar kimga kerak bo'lsa, Rossiyadagilar, Rossiyaga ketib boratirganlar kepka olib ketinglar, ina van sovuq hali bir dona bo'lib yuraysizlar ina kepkalarda. O'zbekistonniki, o'zlarimizni milliy kiyim bu. O'zlarimizni milliy kiyim kepkalar har xili sveti. Ko'ring, norka papoqlar, norka shapkalar. Shunday vajlarim bor. Ina teyalaklar bor, ina tayxa bor. Ina tayxa, tayxasi bu. Tayxa. Bunda tayalaki bu. Tayalaki. Mo'minlar uchun, mo'min musulmonlar uchun ina tayalak bor. Taxiyasi bor ina. Qarasan bor ina. Ko'ring. Mo'minlar uchun shunday tikib qo'yibman ina. Ina taxiya bu. Taxiya. Derida ina. O'zlarimizni deridan bu, qorako'l deri. Hamma yeri deri. Ko'ring ina. Taxiyasi. Shunday vajlarni tikamiz. Telefon uraverasizlar. Nomerini qoldiraman. WhatsApp nomerimni ya'ni qoldiraman. Zakaz etaverasizlar kimga kerak bo'lsa. Rossiyadagilar ina podarka ataman desangizlar ina yozin qishin tikamiz. Podarka ataman desangizlar dastlabki etib chiqarib beraveraman. Karta pulini tashlaysizlar, bo'lmasa taksi ham berib beraversangizlar ham bo'ladi pulini. Shunday vajlarni tikamiz. Ina kepkalar. Endi hozir kiymaka yaxshi bu kepkalar. Hali sovuq bo'ladi. Martning oxirigacha sovuq bo'ladi hali. Shunday kepkalar bor ina. Norka papoqlar, norka shapkalar. Kimda ko'na norka papoqi bo'lsa, kraskalab shunday ko'zi deri qo'yib tikib beramiz ina. Qarasi bor, korishniy bor. Shunday tikib beramiz ina. Ko'ring. Deri qo'yib, kraskalab top-toza bo'ladi yana. Avvalgi vaqtida atib beraman tikib. Telefon uraverasizlar ina. Shunday vajlarim bor ina, norka papoq, sur papoq. Kimga kerak bo'lsa podarka ataman desa, Rossiyadan turib ham chiqarib beraveraman, taksi bilan chiqarib beraveraman. Otangizga, buvangizga podarka etsangizlar, syurpriz ataman desangizlar, taksiga berib chiqarib beraveraman. O'zbekiston ahlini. Rossiyadagilar, Qozog'istonda bo'lsam ko'proq olaman desangizlar ina chiqarib beraveraman. Mashina yurib turibdi. Pochta orqali ham chiqarib beraveraman, pochta bilan. Ina sur derilarim bor ina. Xohlasangizlar ina sur deridan shapka tikib beraman, kepka. Papoq ham bo'ladi, kepka ham bo'ladi ina. Sur derilarim bor, har xili, narxi har xili sur derilar. Shunday vajlarni tikamiz. Telefonimni qoldiraman, zakaz etaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.